chegara bilmas muxbirlar tashkiloti so'nggi haftalarda o'zbekistonda bir necha jurnalistga yozmagan maqolalari uchun jinoyat ishlari ochilgani kamida ikki xorijlik jurnalistning o'zbekistonga kiritilmay toshkent aeroportidan ortga qaytarilganidan jumbushga kelgan o'zbekistonda junarsaga nisbatan bunday ta'ziqlar to'lqini mamlakatda matbuot ahvoli shundoq ham abgor qolayotgan bir paytda kuzatilmoqda deydi chegara bilmas muhirlar tashkilotining yevropa markaziy osiyo bo'limi rahbari bir o'tgan oy boshlarida toshkentga shaxsiy safar bilan uchib borgan bbc jurnalisti nataliya antelava o'zbekistonga qo'yilmadi o'zbekistonni baliqlar mamlakati deb atagan rossiyalik jurnalist viktoriya ivleva mart oyi oxirlarida toshkent havo qo'nilg'asidan ortga qaytarib yuborildi shuningdek chegara bilmas muhrlar tashkiloti o'zbekistonda mart oyining so'nggi haftalarida birdaniga ikki mustaqil jurnalist viktor krimzalov hamda yelena bonderga qarshi ochilgan jinoyat ishlariga ham e'tibor qaratadi krimzalov centagia veb sahifasida chop We etilgan maqolani dalillarsiz yozganlikda gumon qilinib javobgarlikka tortilgan bonder esa milliy va irqiy adovat qo'zg'otishda ayblanmoqda shuningdek tashkilot yana bir mustaqil jurnalist aleksey volosevichning o'tgan oy oxirlarida toshkentdagi aqsh elchixonasiga kirishda pasportdagi ma'lumotlarni yozib olmoqchi bo'lgan militsiya xodimining talabini rad etgani uchun qisqa muddat hibsga olinganini ham eslatadi bu kabi ta'qiblar to'lqinidan nihoyatda tashvishdamiz va shu fursatdan foydalanib tashkilotimiz o'zbekistonda matbuot muammosiga yana bir bor e'tibor qaratish va avval bildirib kelgan xavotirlarni takrorlashni lozim topdi deydi yoxan bir chegara bilmas muxbirlar tashkiloti vakili birga ko'ra o'zbekistonda mustaqil matbuotga nisbatan ta'qiblarni to'xtatish va qamalgan jurnalistlarning ozod ettilishiga erishish uchun kuchli xalqaro bosimlar zarurdir tashkilot o'zbekiston prezidenti islom karimovning hozirda germaniyaga safar qilish istagini e'tiborga olib germaniya kansleri angela merkel xonimni o'zbekiston rahbarini qabul qilishga rozilik berishdan avval unga siyosiy shartlarni qo'yishi qamalgan mustaqil jurnalistlarni ozod etish hamda ta'qiblarni to'xtatishni talab etishga chaqirgan as far as weknowchael um, angela merkel herself is really reluctant to meet with uh, islam karimov and she is the one who bilishimizcha kansler angela merkel xonim islom karimov bilan uchrashihga ro'yxushlik bildirmayapti va merkel xonim buning uchun siyosiy shartlar qo'ygan aftidan ya'ni kansler xonim hali uchrashihga rozilik bermagan uchrashish uchun qator shartlarni qo'ygan va bizningcha bu taqsinga sazovordir nihoyat yevropa liderlaridan biri o'zbekiston rahbariyati bilan mana shunday yondoshuvni qo'llayotgani bizni quvontiradi deydi yoxanberarencouraging Bir that at last, uh, a European leader chegara bilmas muxbirlar tashkiloti o'z bayonnomasida o'zbekistonda qamalgan jurnalistlar ro'yxatini ham keltirgan o'n kishilik ro'yxatda bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yildan buyon qamoqda qolayotgan erk gazetasining bosh muharriri muhammad bekjon shu ro'znoma muxbiri bo'lgan yusuf ro'zmrodov ikki ming sakkizinchi yilda giyohvand moddalarni sotish ayblovi bilan o'n yilga qamalgan oltmish ikki yashar qoraqalpog'istonlik jurnalist toljon abdurahmonov jurnalist dilmurod said ikki yil muqaddam qamalgan diniy voiz va futbol sarlovchisi xayrullo hamidov hamda nurchilikda ayblanib qamalgan yana olti nafar jurnalistning nomlari bor chegara bilmas muxbirlar tashkiloti shuningdek shu yil yanvar oyida ruhiy shifoxonadan chiqarilganidan sal vaqt o'tib g'oyib bo'lib qolgan jizzaxlik mustaqil jurnalist jamshid karimovning taqdiri hanuz mavhum bo'lib qolayotgani borasida ham xavotir bildiradi chegara bilmas muxbirlar tashkiloti o'zbekistonni dunyodagi matbuot erkinligi ahvoli eng yomon bo'lgan o'nta davlat qatorida tilga olib keladi